Kecha kelgimdir deban ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Ko'zlaringdan necha suv kelgay deb o'tirmay meni kim bor qonerdi kelgay bu kecha suv kelmay tolibi sodiq yo'q bo'lsa kim qo'ydi qadam. Orazoydek erkanda gar etdi ehtiyot, ro'zg'orimdek ham uyg'ondi qorong'u kelmadi. Qon yutib umri jahon ahlida bir yor istadim, lekin ul kamrak tuyuldi. Garchi bisyor istadim, kimga kim jonim fido aylab sog'indim dam-badam, ermas erdi yolg'izda chun vafodor istadim. Gar zamonni nayf etib devoni majnun aylasam, aqlni mastu xayol ichra giriftor aylasam, ko'nglim ichra gar seni ul qadar mehmon aylab, har taraf jonu dilim bog'in guliston aylasam. Ko'kda gar bo'lsa qalam, daryo murakkab bo'lsa ham, sira bitmak bo'lmas ey mah senga ta'rif aylasam. Jondan seni ko'p sevarman, ey umri aziz, sondan seni ko'p sevarman, ey umri aziz. Har neniki sevmoq ondan ortiq bo'lmas, sondan seni ko'p sevarman, ey umri aziz. Oshiq oldim bilmadim yor o'zgalarga yor emish. Alloh Alloh ishq aro mundoq balolar bor emish. Qaddig'a el mayli bo'lgandir ko'ngil ozirdadir. Ul aliftin zorlarining ozori hosili ozor emish. Noma ko'rdi men o'ldim erur butur fakim jonim yetganish el bag'rig'a kirgan xor emish. Rishtagi muhlik yaram og'zig'a tikdi mangladim. Kim kafan jinsi qirog'idan, kim kafan jinsi qirog'idan sug'urgan tor emish.